2008-yil ishlab chiqarilgan Hyundai Porter. 2009-yil ishlab chiqarilgan dubl kabinali Hyundai Porter. Xo'p, 2012-yil ishlab chiqarilgan Hyundai Porter so'ragan kishilarimizga Hyundai Porter 4285ligidan metallari bor edi. 2013-yil ishlab chiqarilgan kishilar, Hyundai Porterlardan boshlaymiz. Ko'raverasizlar. 2013 bortlisidan so'raganlar bo'lsa, mana bortlisidan tanlashda adashmang. 10 yillik tajribaga ega bo'lgan Sog' savdo internet magazini siz uchun sifatli, tabiiy va sinovdan o'tgan mahsulotlarni tavsiya etadi. Bizda faqat erkaklar uchun emas, ayollar uchun ham mahsulotlar mavjud. Yuzdagi qora dog'lar, ajinlar, sepkillar, miyoma, kista, immunitetning tushib ketishi, semizlik, sochlarni har taraganda to'kilishi hamda kam quvvatlilik kabi kasalliklarga duch kelishadi. Yuqorida keltirilgan kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soatda yetkazamiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Hurmatli obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Albatta, Farg'ona mashina bozoridamiz. Kia Bongo, Hyundai Porter so'rag akalarimiz bo'lsa, mana shu qismda bemalol ko'rishingiz mumkin. Iloji boricha arzonlaridan variantga, barterga, bank orqali yoki mashinangiz bo'lsa, ustiga pulini berib olib ketib qolgan holatdagicha gaplashdim. Qaysi bir ma'qul kelsa, o'shanga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Sog' bo'linglar. Xo'p, Hyundai'larga keldik akalar. Endi bir boshdan Hyundai'lar, Kia'lar hammasidan bir boshdan obzor qilib ketamiz. 2008-yilda ishlab chiqarilgan Hyundai Porter. Bugun haftaning akalar yakshanba kuni. Kraskasi? Kraskasi bo'lgan. Asli jild bo'lgan. Buni ko'rsatganmiz. Sheriga sotilibdi. Ko'rib turibsizlar, bu orqasi lift. Ya'ni liftbek deyiladi. Pastga qo'yib bemalol og'ir yuklarni bemalol lift orqali osongina ochib qo'ysangiz bo'ladi. Magazinlarga ishlataman deganlar bo'lsa, magazinga ruhlilarni yuklab keladigan bo'lsangiz, bemalol ochib qo'ysangiz bo'ladi. Metani bor. Elektronika. Qulibmi? Ha, hozir ochib. Balonlar mana. Ko'ringlar. Metani bor. Tak. Ha, pulti bu yoqda ekanda aka. Mana pulti ham bor ekan. Mana shu pult orqali bemalol pastga tepaga nima qilsangiz bo'ladi. Assalomu alaykum. Mana taglari. Hmm. 2008 asbijit bo'lgan. Mana nimasi ham 12 qilingan oldi. Oldi posonlari 12 qilingan. Yangi 3.5 lik Starex kattasidan qo'yilgan. 3.5 lik Starex, ha? Qancha edi yuziga? Ha. Propan. Propan 12 ta. Rasxot, ha? Narx qancha buni aka? 12 ming? 12.5. 12.5. Kami bor. Nech puldi ko'rdi aka? 11.5. 11.5 da ko'rdi. Sotganingiz yo'q. Yo'q, 2008. Nech pulga bermadingiz buni? 11.5 ga bermadim. Narigini qanchaga sotdingiz? Narigini 9000 ga sotdim. 9000 ga sotdingiz. Telefon nomeringiz? 97lik. 97lik. 597. 597. 5974. 5974 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar mana. Bo'ldi, 2009-yilda ishlab chiqarilgan dubl kabinali Hyundai Porter. Mana ko'ringlar. Metani boridan. Motori qanaqa aka buni? Starex. Starex kosmetika bo'lganmi bu? Yo'q. Radnoymi bu? Kraska. Radno, ya? Yo'qmi kraskasi? Konditsionerlari bor. 223 ming yurgan, suvdatchiklar qo'yilgan ekan aka. Tak, rul regulyovkasi bor. Elektriski. 2008, ha? Belgisi ham 8 ekan. 9 ga 8 mi? Ha. 8 ga 9. Orqasida ham ko'rasizlar, kengini xolasangiz bunaqasiga xolasangiz unaqasiga o'tirib ketaverasiz. Tak, uzunligi 220, ha? Ha. Metani bor. Starex dedingizmi? Ha, Starex. Qancha yuryapti aka bu metallaringizda? 200 km yuradi, 265 ta. 265 talikda 200 yuradi. 200 km yuradi ekan. Ko'ringlar. Balonlar ekanlar mana. Yilgan lekin. Yangilab olsangiz ham bo'laveradi, yuraveradi ham. Qancha qilib berasiz aka buni? 10 ming beraveraman. 10 ming? 10 ming ya.
10,000 bo'lsa, kelish o'ras. Ichib-icha kelish o'rasmi yana? Ustida kiyib minib ko'rgandan keyin, jakampetini. Bo'lar 10,000 dollar, ha? 9 yili. 9 yili. Tenti yo'q. Tenti bor uyda. Qo'shib berasiz tentini ham. Nimasi bo'lsa, hammasini qo'shib berasiz. Telefon nomeringiz. 91-lik 662 0189 0189 qayerda ekan bu? Yormazordaki, Farg'ona. Motor korobka xadavoy zadimos. Yaxshi. Joyda. Bugun narx qildimi o'zi buni? Endi qilishyapti senga. Qancha qilishdagi? Nansiyaga so'rashadi. Ha, siz faqat naqqa sotasiz? Bo'lardi. Xo'p, 2012-yilda ishlab chiqarilgan Hyundai Porter so'raganlarimizga Hyundai Porter 482/85-ligidan metallari bordi. Orqa balonlari 13 balon qo'yib qo'yilgan. Tayyor 1 tonnalik, 1,5, 2 tonna, 2,5 tonna bemalol ko'taraveradi. Mana, ikki yonida 2 ta 100 talikdanmi bu aka? Ha, 2 ta 100 talik. 2 ta 100 talik. Motor korobkalari yaxshi. Zadimos ham yaxshimi? Yaxshi. Ha. Faqat egasi yo'qmi yo qulplanib qoldimi bu? Tak, sidinalari qizidi ekan. Konditsionerlari bor. İçide? Ya, siz skalti ichida qolib ketdi. Bo'laveradi. Tenti bormi buni? Tenti ham bor. Qo'shib berasiz uni ham? Qo'shib beraman. Ko'ringlar akalar. Mavoda kerak bo'lsa aloqaga chiqurasizlar. Metanda qancha yuradi aka bu? 300 km yuradi, ha? Narx qilishyapti aka buni? Narx qilishyapti. Nechta pul qilishdi? Xullas 12 ni pastda bitardi ishimiz deyshtdi. Bitmaydi deb shu. 12 da bo'ladimi? Yo'q, mo'jal. Agar tenti bilan bo'lsa 12,5 ming. Tenti ham bor buni, ha? Tenti ham bor. Ha, tenti yo'q bo'lsa shu holatda arzonroq qilib berasiz. Hozi kamchiligi yo'q. Yo'q, kamchiligi. Motori qanaqa dedingiz? 133 tali. 133 tali o'zining radnoy motori, ha? Motorda muammosi yo'q, turbinalar ishlaydi, hamma yo'q joyida. Bo'l, telefon nomeringiz? 90-lik. 90-lik. 633. 93-06. Dokumentlar bilan problema bo'lmaydi. Yo'q, muammo. Xolasi bir 6000, 5000, 6000, 7000 puli borlarga kelishaveramiz. Cheriz bank ham yetmoq bo'lsa kutib ham beraverasiz, ha? Bartaraf qilib beraverasiz. Mashina bo'lsa bir labolari bo'lsa ham bartaraf qilib beraverasiz. Bartaraf qilib beraverasiz. Mana azobunachilar, telefon qilaveringlar, afsonadan chiqdim deb qo'yasizlar. Bu chi? Bu ham menda 15 yil. Yil 15, ha? Nima bu? Hali deningmi? Starex motor. Starex motor kosmetika bo'lmagan. Balantadan. Ishlatilgan holatda turibdi, deng? Ha, baland, ha bu. Ha, buni 3 ta qaychilikdi. Ha, 2 talik bo'lardi o'zi, ha? I, bort ham uzun ekan, nimasi ham? Bort ham uzun. Ha, uzunidan ekan akalar. Ha, konditsionerlari bor. Xullas uzunidan ekan. Temir metal. Ana. Holat. Ko'rinishlar. Ishlaydigan hamma yo'q. Rasxot yo'q. Holat. Qancha yuradi aka bu? Metanda. Metanda. 300 hisoblaymiz. Starex motor. Starex motor 2 ta 100 talikmi? 100 talik. 2 ta 100 talik 300 hisoblayapmiz. O'zi 300 dan ko'proq yuradi, ha? Aslida. 15 ha bu. Yurgani 377 ming aka, o'yindan chiqib ketadi motor qo'yilgandan keyin. Yangi motor qo'yilgan ha bu. Mana ko'rinishlari. Kosmetika bo'lganmi? Kosmetika qilinmagan. Qilmagan. Asl holatda turibdi, ishlangan holat. Qancha qilib beramiz? Buni 14,5 ming, bu hayti. Aha. Kelishsa beraveramiz. 2015 14,5 kami bor deyapti. Mana buni ham xohlasangiz mashinangiz bo'lsa barterga yo naqd pulga yoki variant yoki bank. Farqi yo'q, kelishaveradi. Propanni hech qo'yganmiz, propan bor. Propani ham bor-a qo'shimchasi. Propanni hech qo'yganmiz, qo'shib beramiz. Propani ham bor ekan, qo'shimchasiga uni ham qo'shib beraman deyapti. Metanga ham? Propanga ham yuradi. Bo'ldi. 90-lik 633 93-06 raqamiga aloqaga chiqaverasizlar, kelishtirib beradi. Eng qizig'i 3-15-ligidan bu kaltabas akalar, uzun ham refi ham baland mana ko'ringlar. Arqalarga nisbatan balandidan ekan. Ichida bemalol tikka turib yursangiz bo'ladi mana. 2014-yilda ishlab chiqarilgan Bongo so'raganlarimiz bo'lsa, mana Kia Bongo 1 tonnaligidan salarka holatida, 485-ligidan bemalol 2 tonna 2,5 tonna yuk ko'taradi. Kraskalar qanaqa buni endi aka? Etiketida petnosi bor. Ha, salarkada yurganmisiz? Polka salarkada yurgan ekan. Koja sedini orqasida joyi bor edi. Konditsionerlari bor, 33 talik. 2 ta vakuum qiziydi. Sedina qiziydi. Rol ham qiziydimi aka?
Kızımede. Rol regül okuyası bu. Yürgeni kaç mı? Yürgeni 270 mi? 270 mi yürgen? Yürü olmaz mı? Garip şakit. Bu oldu. 275 mi yürgen eken ha? Olur abi. Demek ki metal koyma gelse ki? Balonlar değil mi? Yakşı yakın. Yani koyuyoruz. Bana görünüşü. Tent yok ha? Bana aşık alattı. Tent yok. Bana aşık alattı. Ola ben de geldim. Maşinada iş yok. Ha, maşinada iş yok. Umarım ben ha. Miniş kere halas mı? Kaç çakı biraz eke? 14. Bolu da 14 mi? Kem yok. Var mı? Yok mu? Çepçensin, gelişen. Haa, yetmeye koyan geliş uğraş ha? Telefon numarası. Ne? 50. 50 kilik. 509. 509. 57 42. 57 42 rakamı ge. Kongraklı uğraşı lakalar. Kayırdaki mi o ki? Çimyondaki. Motoru, karabka, hadavoy, zadimuz joyda mı ge? Daha olası arası oturmuyordu artıca. Öz bugün narkıl içtin bunu? Soru açtın mı? Ha, soru yok ha. Yendik geldiyiz ha. Bir de toynayan keler. Bu oldu. 2013 yılı işlep çıkarılıyor keler. Bunda portellerden başlayalımız. Kuru orasılar. Tak. Öyle uzun yenge bir pis ya. Bu uzun. Ama çıkıyor. 12'den pası. Yumalada çıkardı. Bunlar ucu. Paşlı bu şey yaptı. Görüyorsunuzlar. Çihol pullik. Arkası da joyu barıdan. Kendi senelere sidinası bakavoy ruhlu kızıydı. Kaç yürgen bu? 225 mi yürge? Multi rolla kemana. Görüyorlar onu. Rol regül ofkası var. Üstler kablan yani. Metan var. Tak, 13 mi balon ake? 13 balon. Balon hem 13 mi? Yiliyem 13. Yiliyem 13 ha? 13 ki 13. Bir tonun alek. Zadim uslar kanak ayka avas çıkmaydı mı şu? Sıvar ki bu gen mi bu ayka? Bu lan sıvar ki. Raması. Ha şu bu magen ayka ne? Lan ayka. Bir ton tırap koydum da ayka. Zavotta mı gen bu işi mümkün? Ha. Ha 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 ha. Hop, kaç tane dakika bu? 13.800'den 31'e. 13.800'den 31'e sakin ha? Daha kalası. Ne iş bul kılıçtı bozor? Bozor? Hı hı. Ben keçir akıyıp koptum. Hı hı. Ne iş bul? Narkı? Elini kedi surat surat keçiş yaptı. Narkı kaç oldu? 13.800 kemi bu. Narkı 13.800, yılı 13. Keliş orası. Metanı var. Motor? 133. 133. Kaç kadar yangi koyuyor. Haa. Ay bir o ha hazır? Yok yok. Kaç atrafıda bir var asayken hakkı? İştirge. Şu 13'ten çoğu tıp olsa bir. 13'ten otsa, 13 üstüge yumalasa. 13'te özdeki saçı. Haber 7.800 pulu barlar geçe. Geliş orası mı? Bir ara o kütü bir orası. Kütü bir orası. Maşına bu saçı, Bartel'de. Bul orası. Telefon numar. 93'lik. 647. 611-19. 611-19 rakamı ge. Telefon kıl orası da. Tent yok ama mı? Yok yok, aşık olaydı. Ya var mı? Yok. Utkızdır siz bilen şette bitti orada ha? Şette bitti orada ha. Bu oldu. Aparmayla satıladı. Bana hoş değil mi benden? Bunu sen bizden ha? Bunu yeli ne için? 11-12, 126. 11-12 akeler. Sarar ki halatı da. Lekin biter arsa magazinge işletemen digen akelerimiz olsa bana akeler. Tayyor. Un taş ismi. May taş ismi. Keti orada. Ta gitti. Bitti rezinke. Oy valaksız. Terimiz mi bu ake? Terimiz. Belki bir paket değil mesela. Ha. Şunu özde tarı satıp getirin orada ki ha? Evet, evet. Bol orada. Bülük bitti hocam. Samarkand'a yasal gel bunu bülük ya. Yok he? Abi özü Bukhara anaki yeken mi ki? Maşina ha? Maşina Bukhara anaki. Maşina Bukhara anaki. 380 bin yürgen. Orkası da cayı barıdan. Sidinası, bakoyları, kendi senirleri bar. Kızıydı Sidin ha? İndi kışt günü de kereyi buladı ki. Bası oturuyordum. Ha. Bol orada. Bana mı tek pasport ki? Tek pasport. Tık. 12 yıl, yağı tamam. Rakamsız yok ya ne? Yağı. Bu lan özü hemen rakamsız olup çıkıyor. Tutuldu ne bir şekilde ha? Bunun azı kemçilik yok ha ki. Metanı yok. Selerke yeken hekele bana. Selerke de yürgen, selerke hal attı bana. Telefon kılıyorlar.
Salafan nos beraman deng aka. Aytgani borki, egasi rost gapirdim, yolg'on gapirdim bilmadimmi, 27 millionga sotgan aka. Ammo laboga bittasi 1000 dollarga sotib, Samarqandda. Ha, nechi pul qilib berasiz aka? Shundan gapirishaylik. Xo'p. Ha. Buni 13 mingdan o'tib beraman. Ha, sal kamroq eting. Bo'ladi oqon qilib, yaqinroq eting. Sezon kelyapti. Sezon keldi, metani yo'qda aka. Buni endi hozir. Hozir metanga o'tib berasizmi bo'lsa? Ertaga 15-dan keyin metallar to'xtasa, cho'ntakka qo'l solib sotamanda buni. Ha, bo'laveradi. Xo'p, qancha qilib berasiz xullas? 12 ham tevasda gaplashamiz. 12 ham do'zda kelishaverasiz. Telefon qilaveradi, ha? Bo'laver. Telefon nomeringiz? 93. 93lik. 647. 647. 9119. 9119. Motor, korobka, xadovoy, zadimos. Hamma yo'g'i joyida. Motorga kulish tegmagan. Motorga kulish tegmagan, ha? Bundan beraymi? 2013. Bortlisidan so'raganlar bo'lsa, mana bortlisidan. O'zi 13 bo'lgandan keyin oldi vipskalarni ko'ryapsizlar, mana oldilari, mana bu qoshlar, tumankalar yumaloq bo'lmaydi akalar. To'g'rimi aka? Bu hozir dizel holat. Mana moda bo'lyapti akalar, dizel holatdagi sizlarga. O'zi bag'i shu dizel kelyapti aka, davri. Tak. Balonlar yangi. Yangi balon qo'yilgan. 6 uga ham, ha? Akkumulyatorchi. Akkumulyator ham yangi. Yo'q, yo'q. Bo'laveradi. Shu metanga ham, salarga ham yurdag'on qilinmagan, ha, motori? Mashqichda qilamiz. Qilasizlar-a? Ixtiro qilinadi-a, xudo xolasa. Mana aykalar orqasida joyi boridan, barlari bor, ko'tarsiz sidini. 2 kishi bemalol ketaveradi, lekin uncha-muncha mashinada yumshoq deyishadi buni. Rostmi shu aka? Rost. Xo'p, kanisena ishlaydimi? Qishda kanisena deyapti. Ishlaydi. Ishlaydi, pechkasi ishlaydi. Uzunligi 280? 5. Tak. Lis qoplangan polni. Bu nimami o'sha yerda qoplanganmi? Ha. Qalin o'ti. O'zimiz zavodchi ko'rishlari. Bo'laveradi. Rama butunmi? Rama butun. Butun. Resor qo'shtirgansiz, ha? Qo'shilgan. Ishga tayyor. Ishga tayyor mana. Ko'ringlarchi. Tak, bitta tent qo'yib olsangiz ham bo'ladi. Mana bunaqa butkadan bitta qo'yib olsangiz ham chiqsangiz bo'ladi endi. Yomg'ir, chachin, qor, por bo'ladi. Hayda orasi qayerda bo'lsa. Meva sezon boshlanadi. Olma sotaman deydi. Salarka nechta rasul qiladi aka bu? Salarka 8 ta. 8 ta rasul qiladi. Mashinaga garantiya beramiz aka? Ha, bizda 100 ta qilyapti, endi yuki bilan 8 ta qiladi-da. Yo, endi rasxod ko'payveradi qancha gaz bossangiz aka. Любой mashinaku bu, bitta sizdagi mashina emas. Hamma mashinani, hattoki yengil mashinani ham gazini bossangiz, ortiqchasi bilan rasxod ko'payveradi. O'rtacha me'yorda minsangiz, hammasi ham kamayib ketadi. Ko'rdingmi? Nechta pul qilib beramiz aka buni obunachilarga? 13800 deyapsiz. Yil 13. Beramiz, 13. 13800 deyapsiz. Kami bor. Nech puldi ko'rdi aka? 13300. 13300 ko'rdi. Qancha yurganida bu? 380. 380 mi yurganida? Bo'ldi, telefon nomer. 97. 97lik. 337. 337. 55 17. Qarang, qaysidir videoda o'zimiz motor qo'yib beraman degan joylaring ham bor ekan. Menga telefon qilishyapti-da. Qo'yib berasizlarmi? Qo'yib beraveramiz. Yazam qo'yib beraverasizlar. Starex'ga almashtirib ham beraverasizlar, ha? Kelishib qolsangiz bo'ldi, qilaveramiz. Bo'ldi, mana akalar. Xo'p, 2014-yilda ishlab chiqarilgani ham bor. Yo'q, metallisidan minaman deganlar bo'lsa, mana metallisi. Tepasida bagaji ham bor. Xolasiz, tentini ham topib berishadi, aka. Cha kelishib qolsalaring bo'ldi, ha? Bo'ldi, lekin tenti addini to'lanadi, akalar. Chunki buni tenti yo'q. Kalsanellar bor. Sidina bakoylari qiziydi. Orqa datchiklari. Suv datchikmi bu? Zadinik, ha? Sensor. Yurgani qancha buni? 229. 229 mi yurgan? Motor? 133. 133. O'zini radnoy motorida turibdi aka. 14 ga 15 mi? Yo'q, 14 ga 14. 14 da o'zi. 13 balonlar. Ha, 13. Yangi shakl aka. Yangi mashina. Rama ham yaxshi ekan, butun ekan. Stalimita. Yaltillatib artib chiqibdi aka buni, ha? Olgan odamlar maza qilib meni og'rib. Tak, o'zingiz bilan bitadingiz. Generalidasi sotish huquqi bor, ha? Bor, bor. Yugurib yurib, aqa borib kel, baqa borib kel degan bo'lmaydi. Bo'lardi. Choy ichib, kofeni ichib o'tirishadi. Ani o'zlaring bitirasizlar, ha? Bo'lardi mana. Klientlarga, mijozlarga xizmat qilamiz. Bo'laradi aka. Mana. 1 litr. Qancha qilib beramiz aka buni? 14 yarimni ozmas tushib beramiz. Kami bor. Qanchani ko'rdi aka? Realni.
13800 dolar ko'rdi. Tayyor metani bor ekan-da, ha? 200 tali metallari bor. Motori qanaqa deysiz? Esanchi qoldi. 133 tali motor bo'ladi, akalar. Turbos bo'ladimi? Turboli motor. Ishlaydi, ha? Ishlaydi. Qaq qolgan. Telefon nomeri ayting menga. 97lik 337 5517. 5517 raqami chiqishuradi. Mashina qayerdiki? Chimyondikimi? Chimyon. Chimyonning mashinalari bo'lardi. Borib ko'rsa ham, minib ko'rib, pulini sanab ketsa ham bo'lar ham. Mashina haydab borib, mashinani tashlab, ondaga buni olib kelsa ham bo'lar, ha? U ham bo'lar ekan, kelaman. Bu yoqmasa boshqa mashinalar ham bor. Ha, bundan boshqasi ham bor. Yo'q, sedan. Xo'p, 2012-si ham bor, akalar. Buni ham ko'ringlar-chi. 2012-yilda ishlab chiqarilgan, metani bor. Nechta tali metan? 100 tali. Bitta 100, bitta 80. Ha, ref ishlaydi, ha? Bo'lardi. Mana. Bu firma raqamidan chiqarib beramizmi? Muammo yo'q bunga. Bunisiga muammo yo'q. Qancha yuradi metanda? Qancha? 300 atrofida, 371 ming yurgan. Konditsioneri, bakovoyi, qizdi orqasida joy bar, kuja rurigluvkasi bor. Elektropaket. Mana. Tak, onlar yangi ekan, ha? Lekin 12 balon bu. Damas balon. Ko'taradimi bu aka? Ha, ko'taradi. Mana. Orqalari ham o'ta chiroyli ekan lekin. Tilinib-chilinib ketgan joyi yo'q. Qarab chiroyli qilib chiqilgan ekan-da, aka. Ha. Mana. Rev ishlaydi, ha? Ishlaydi. Revizator ishlaydi, aka. Revizator ishlaydi. 1 tonnalik, lekin 2,5 tonnagacha olaveradi mana. Holat ko'ryapsizlar. Baland bu. Baland ichini o'zi 1.70 lik. Men yuraveraman ekan, men bo'laman. Ha. Bu tegmaydi. Ha. Bu tegmaydi. Afsona tubi. Afsona tubi aka. O'r sirim. O'r tuzim sen. Qancha qilib beramiz endi aka buni? 13 tan qilib beramiz aka. 13 tan? Nech pul qilib berasiz? Qilib beramiz. Kamini so'raveradi, ha? Bugun baho qilishdimi? Yo'q, bugun bo'lgan yo'q. Telefon nomeri aka? 94lik. 134. 96 92. 96 92 raqamni chiqarasizlar. Motor, korobka, hadovoy, zadimos joyida bo'lardi.